Orqaga yuring. Qani? Orqaga yuring. Ana, ana. Uy, subhanalloh. Nima bo'ldi? Ketinglar, qo'yinglar. Aka, orqaga yuring, bitta ko'ringlar. E, qo'ysanglar-chi. Yerida bolani ko'rdingizmi? Ya, ko'rdim, bitta orqaga yuring. Barak barak topkunlar, нормальный odam video olmaydi bu To'xtab yerda. turing. Yo'q, videoga emas, o'zingiz uchun bitta ko'rib oldik. Rostdan bo'ldimi, bo'lmadimi, bitta ko'raylik. Ishonmayaptim nima degan. Please fasten the seat belt. Yo'q. Ana, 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 olsibdi. Qo'yinglar, Olsibdi, astag'firulloh. aytolmadim. Odam, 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 odam. Yuringlar, ketdik. E, niyatli yoping. Oynani, aka, unaqa ish Ya, qilmang. nima qilmanglar, keting. Oynani yoping, bo'ldi. Ya, серьёзно ketinglar niyatliga. Ana, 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 aka, ikkita, ikkita, Uy, bular. ikkita, ikkita. E, ketinglar, unaqa Ikkita qilmanglar. kamerani oling, kamerani. Berib turing. Oynani yopinglar, oynani yopinglar, barak topkunlar ko'rsat. kerak emas. Mana, oynani oching, oynani oching. Oynani oching. Yetmaydi. Hech kim yo'q lekin, aka, o'tdi. E, ketinglar, yuringlar, qo'ysanglar-chi. Mana, ana, ana, mana shunday yonimizda ko'rsatyapti. Hech kim yo'q lekin, aka. Hozir kirgan joyimizdan chiqib oldi. Odam haliyam miyasi anaqa g'um bo'lib qolgan, bilmayman. Qanaqa Emotsiya вообще yomon. Qaytib kirmayman lekin. Qaysi дух bilan kirganimizni ham bilmayman ochuvga bo'lsa. Akalar, tavsiya bermayman. Man hozir qanaqa uxlayman? Ya'ni biza qanaqa uxlaymiz, bilmaymiz. Tushunishligi uchun ko'rsating. Mana yon atrofda mashinalar, знак. Masalan, mashina u odam deb o'ylayapti. Rostdan u yerda odam, faqat u свежий, misol uchun, yaqinda kecha kuyda o'lgan odamni ko'rdik, tushunyapsizmi? Uy ketdi biz, akalar. Ichi o'tib ketdi odamni.